Hammaga salom, sizlar bilan Flex Talasuz kanalidasizlar. Bugungi videomizda Real Madrid bilan Elche o'ynaydi. Ketdi. Mana Elchini tarkibi: Silva, Rafa Mir, Neto, Nunes, Agua. Вратарь lar turadi. Menikida Chesney. O'yin boshlandi. Ketdi, ketdi, ketdi. MB Kundio. Kundi voy chiqardi. Qani, qani, qani. Soboslayn, Soboslayn, Soboslayn. Soboslayn ola olmadi. Marmush may Gabriel himoyani yopishi kerak. Voy! Shtraf. Ketdi. Dani Vivian. Voy, Marmush. Na, Flex Talas kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar, bo'ldi. Ketdi, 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 ketdi. Qoch. Qoch. Ketdi, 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 ketdi. Gol mana Omar Marmushdan ochiq holatda gol. Chesney kulyapti. Birinchi golimizni Omar Marmush urdi. Hozir Liverpool hujum himoyachisimi, yarim himoyami shunda o'ynaydi. Aniq bilmayman. Messi, Ankara Messi, Messi, Ankara Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Messi, gol, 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 gol. Ankara Messi, Messi, Messi. Voy, Ankara Messi. Xato tepib yubordi. Kim Gabriel oladi. Ankara Messi, Ankara Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Messi, gol, gol, gol. Gol, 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 gol. Ankara Messi, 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 Messi. Messi gol urdi. Assist qilgan Gabriel himoyachi. Ankara Messi. Ketdi, ketdi, ketdi. Kimlar bu? Uy, orqada qolib ketdi. MBO, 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 MBO. Uy. Xatoroq ketdi salgina. Pena varatida turgan ekan. Ketdi Messi. Shuncha vaqtdan beri bolalar video chiqmayotgan edi. Flex Talas kanalida. Bugun va nihoyat chiqdi. MB, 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 Prime, Prime MB. Gol. Gol, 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 gol. Mana urdi va nihoyat. MB, MB. Messi, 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 MB, Omar Marmush, Omar Marmush, Marmush, Marmush. Xato chiqarib yubordi. Qani burchak to'pini biz olamiz. Ketdi Kundi. Voy, ushlab qoldi Kundi. Kini Pena. Offside qaytib ketdi. Birinchi taym tugadi, bolalar reklama berishi mumkin dilisi. Yo'q, bermadi. Ketdi Gabriel. Voy, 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 ochilishga qarang. Umar Marmushni ochilishiga. Umar Marmush MBO ikkinchi golni urdi. Gabrieldan yana assist, ikkita assist qildi. Bittasi Messida, bittasi MBOda. Bolalar, kanal Flex Talas kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarda nima chiqishini yozib ketinglar kommentariyaga. Like bosib, подписка qilib yuboringlar. Ketdi, ketdi. 53-daqiqa. 4ta gol. Ketdi Omar Marmushdan gol ko'ramizmi MBO? MBOdanchi, Omar Marmushdanchi. Bugun o'yinda Rodrigo ko'rinmay qoldi. Mana, mana yuribdi lekin. Ketdi Rodrigo, Rodrigo ishonaman sen Realni sodiq. Voy, xato tepardi. Rodrigo jon emas zaxiraga. Zamin. Bulardan ham zamin ketdi. Pena, Pena boshlab beradi. Viktor Chust. Rodrigo oladi buni, ishonaman. Oldi. Voy, kallada tepincha, oyoqda tep. Voy, Ofsayd ketdi. Bitta bola. Rodrigo. Rodrigo gol urishi kerak. Shu comeback Kanot MB bilan что-то qotyapti solgani. Modric Prime, Modric Prime. Voy, ushlab qoldi. Modric Prime. Pena вратарь esti. Bitta seyf ham qilmadi. Ofsaydga tushib qoldik. 78-daqiqa. Hali bitta ham gol yo'q. Voy, Penaga tashlab berdi. Pena nima qiladi? Tepib yubordi. Modric. Voy, Modric urdi mana bola. Modric Soboslayndan assist. Modric yarim himoyachi urdi. Sentrda o'ynaydi. Pedrasa. Kundi ololmadi. Kundi. Ketdi. Mateta. Voy, ochilish. PF referendumi bilmayman. Cristiano zaminga dedi. Voy Alloh. Mana o'yin tugadi bolalar. Hammaga xayr. Sizlar bilan Flex tilisi bo'ldi. Flex tilisi kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Hisob Elchi Rima 5-0 ga yutdik Elchini. Eng zo'r o'ynagan Modric ekan ham. Mana Modricdan ovoz nima olyapti. Hammaga xayr, sizlar bilan Flex tilisi bo'ldi.